joylarda O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganligining 28 yilligi hamda Vatan himoyachilari kunini nishonlashga tayyorgarlik doirasida vatanparvarlik oyligi tadbirlari o'tkazilmoqda. Kuni kecha Tog'li Boysun tumanida xalq va armiya birdamligini mustahkamlash maqsadida qiziqarli uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Boysun tumanidagi 47-chi maktab o'quvchilari uchun muassasaga orkestr musiqalari jo'rligida askar yigitlarning kirib kelishi o'ziga xos sovg'a bo'ldi. Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrug Termiz garnizoni harbiy xizmatchilari va harbiy orkestr jamoasi yoshlar e'tiboriga o'z dasturlarini namoyish etishdi. Armiyamiz kuch-qudratini ifodalagan chiqishlar, askarlarning jismoniy va o'quv-taktik ko'rgazmalarini o'quvchilar katta qiziqish bilan tomosha qildilar. Ularning chiqishlari bizga juda ham yoqdi. Harbiylar yetib chiqayotganini bular bilyapti-da, shunday sadoqatdan xizmat qilishini bilyapti. Bu tadbir vatanparvarlik hissini uyg'otdi. Harbiylarimiz qilgan qo'l-oyoq jangi yoqdi juda ham. Hammasi ajoyib. Tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim. Senga tengdosh pomiru oqsoch tiyanshon o'zbegim. So'ylasin Afrosiyob, so'ylasin Urxun xati, ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim. O'ylayman ki mana bu uchrashuvdan keyin harbiylarimizning chiqishlarini ko'rib, ruhlanib, mana bu yil vatanimizni himoya qiladigan ajoyib insonlar chiqadi. Bu bizlar nima uchun tinch yotamiz? Nima uchun tinch onalarimiz uxlaydi? Ertangi kunga ishonchimiz bor. Nima uchun? Chunki harbiylarimiz bor. Ularga katta rahmat. Tadbirda vatan himoyasi har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosining sharafli burchi ekanligi ko'rsatib o'tildi. Harbiy orkestr ijrosidagi musiqalar, qo'shiqlar tadbirga yanada ko'tarinkilik bag'ishladi. Ayniqsa bolalar uchun askar akalari bilan raqsga tushish juda maroqli bo'ldi. O'n beshinchi yanvargacha o'tkazilishi belgilangan harbiy vatanparvarlik oyligi doirasida harbiy vatanparvarlik karvoni ta'lim muassasalari mana shunday tadbirlar uyushtirmoqda. Shu kuni Boysun tumanidagi istirohat bog'ida tiklangan archa atrofida ham harbiylar tomonidan chiqishlar qilindi. Bugungi kunda butun O'zbekiston Respublikasining barcha viloyat, tuman va shaharlarida O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlarining 29 yilligi munosabati bilan vatanparvarlik oyligi tashkillashtirilgan. Bugun Boysun tumanida mehmon bo'lgan bo'lsak, ertaga Denov va Uzun tumanlariga tashrif buyurish rejalashtirilgan. Jamoatchilik qorbobo libosidagi orkestr ijrosini olqishladilar. Harbiy vatanparvarlik tadbirlari viloyat, shahar va tumanlar bo'ylab davom etmoqda.